Bir joyda oqibat haqida gapirsam, bir yigit keldida, "Qora aka, biz 16 mi 17 ta bolamiz. Yaqinda ikkita o'rtog'imiz avtohalokatga uchrab, ikkovsi bir kunda vafot etdi. Birini janozasi 10 da bo'ldi, birini janozasi peshindan keyin bo'ldi. 10dagiga 9 da ertalab o'sha yerda edik, 9 da yuvgani kirdik. Yuvg'ichidan iltimos qildik. Biz juda ham qadrdonlar, biz juda ham bir-birimizni yaxshi ko'ramiz. Bizni o'lim ajratyapti xolos. To'ylarda, marosimlarda bir-birimizga jon pido o'rtoqlar biz. Jon yo'g'icha biz yonida turaylik. Oxirgi vidolashishlik-ku. Yo'g'icha yig'lab yubordi deydi. Men bunaqa o'rtoqlarni ko'rmaganman. Mayli debdi. Katta-katta qushlarni kirgizgan ekan, sizlar chiqib turinglar, biz bu bolalar bilan yuvamiz deb. Bittamizni suv quyib berib turgani, bittamizni ko'tarib aqa-baqa qilib turgani, bittamizni suvni to'kib kelgani tayinlab, qolganlarni bo'lsa shu devorga bellaringni qo'yib turinglar, xalaqit bermaysizlar. Xo'p, boshladik. Suvni oyoq qo'llarini yuvdi, bet qo'llarini yuvib, tahorat boshlan qildi. Endi g'usl yuvishni boshladi. Suvni olib keling, suvni olib keldi. Qo'limni tepasidan quyaverasiz. Xo'p, qo'li tepasidan quyapti. Ko'zi chilqqa ochildi. Biz g'alati bo'lib ketdik. Yuvg'uchi bo'lsa la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb bir marta yopdi. Yana quy, bir tarafga yon boshladi. Yana quydi, yana ko'zi ochilib ketdi. Yana la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh yana yon yuvdi. 3-chi marta ochilib ketganda to'xtanglar endi dedi. Ko'zi ochilib ketdi, o'rsa ko'zi ochilib kechikib ketamiz. Shuning uchun chiqib turinglar, chunki sizlardan o'rtoqlaring ajragisi kelmayapti. Ko'zi ochilib ketyapti. Qarang-a, biz tirigini ajratib qo'yapmiz. Uchi desa o'liga ajragisi kelmayapti-da. Bu bilan chiqib turdik, yuvishdik. Ikkinchi o'rtog'imiz xuddi shunaqa bo'ldi. Biz nima qilyapmiz? Biz o'rtog'imiz nima uchun bizdan ranjiyapti? Biz Qur'onda Xudo qaytargan ishni qilyapmiz. Nima? Alloh taolo aytayapti: "Astaizu billah va la tanabazu bil alqob bi'sal ismul fusuqu ba'dal ilm." Ba'dal iymon. Bir-birlaringizga laqab irg'itmanglar deydi. Osh qizimaydi, qizisa ham laqab aytishlik bilan qiziydi. Do'stlarimiz bilan kulishmaymiz, kulishsak ham mazax, masxara bilan kulishamiz. Shu oshga boradimi o'rtoq?